Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalimiz a'zolari, aziz do'stlar, hurmatli o'quvchilar. Bugun ham sizga beriladigan ajoyib metodikamiz bor. Bu metodikani olish uchun siz YouTube'dagi istalgan videoyimizga kirasiz, kommentariya bo'limiga o'tib, birinchi yozilgan SMS'ni ko'rasiz. Bu yerda Telegram kanalimiz yozilgan psixolog Jahongir deb kum-kuk yozuvini ustiga bosib, Telegram sahifamizga ulanasiz va sizga ajoyib maxsus metodika va kitoblarimiz tayyorlab qo'yilgan. Zakreplyonniy sobshcheniyaga bitta bossangiz, mana shu kitoblarni qabul qilib olasiz. Bugun esa sizga beradigan ajoyib kitobimiz 100 ta shukrona metodikasi hisoblanadi. Albatta, kitoblar bepul, faqat Telegramga ulaning va mana shu kitoblarimizni qo'lga kiriting. Demak, o'quvchilarimiz tomonidan beriladigan savollardan bittasi: eng kuchli istig'for qaysi? Astag'firullohmi yoki boshqa istig'formi? Iltimos ma'lumot bering deyishadi. Astag'firulloh ham zo'r istig'for. Astag'firulloh va atubu ilay ham zo'r. Va zikrlar ichida eng zo'rlari bular. O'zi zikrlarning hammasi zo'r. Bizni e'tiborimiz va nazarimizga bog'liq ko'p narsa. Agarda siz mana shu istig'fordan zo'r natija olaman deb chiroyli amaliyot qilsangiz, ixlos va ishonch bilan istig'forni aytadigan bo'lsangiz, natijasi sizni uzoq kuttirmaydi. Faqatgina bizdan talab qilinadigan narsa ixlos. Insonda ixlos bo'lmaydigan bo'lsa, natija ham bu darajada zo'r bo'lmaydi. Shuning uchun biz ixlosni oshirishimiz, yanada ko'proq natijaga chiqishimiz lozim. Bunda qanday qilib ixlosni oshirish mumkin? Avvalambor mana shu istig'forlarni chin yurakdan ayting, minnatdor bo'lib. Chunki istig'for o'zi bu gunohlarni yopish, berkitish, mag'firat so'rash degan ma'nolarni bildiradi. Ya'ni biz istig'for aytayotganimizda butunlay tozalanayotgan bo'lamiz ruhiy taraflama. Masalan, deylik, siz biron bir joyga, biron bir festival, seminar yoki qandaydir tadbirlarga bormoqchi bo'lganingizda chiroyli kiyinib, ozoda holatda borishga intilasiz. Lekin ko'chada ketayotganingizda kiyimlaringizga qandaydir dog', loy sachrab ketadigan bo'lsa, nima bo'ladi? Qalbingiz boshqacha bo'ladi. O'zingizni yomon his qilishni boshlaysiz. Mana shu vaziyatda ham istig'for bizni qalbimizdagi dog'larni o'chirar ekan. Istig'for bizni pul yo'llarimizni ochar ekan. Istig'for gunohlarimiz kechirilishiga sabab bo'lar ekan. Istig'for bizni har taraflama rivojlanishimizga yordam berar ekan. Mana o'quvchilarim natijalari juda ham xursand qiladi. Nimaga deb o'ylasangiz, nimaga deb aytsangiz, o'quvchilarimiz mana shu istig'for metodlarini berganimizdan keyin juda ajoyib natijalarga erishishyapti. Ko'pchiligida pullarga ochilish, ko'pchiligida muammolarni hal bo'lishi, kayfiyat ko'tarilishi, kasalliklar ketishi ham paydo bo'lyapti. Hayron qoladigan joyi. O'shaning uchun eng ma'qul yo'li siz chin yurakdan istig'forni ayting. Farqi yo'q, astag'firulloh bo'ladimi, boshqasimi, muhimi aytishni boshlang azizlar. Bilaman, hozir muammoli vaziyatdasiz. Bilaman, holatingiz yaxshi emas. O'zingizni salbiy taraflama his qilyapsiz. Ko'zingizga hamma narsa yomon ko'rinyapti. Yechim bor. Yechim istig'for. Qo'rqmang, Allohga ishoning. Harakat qiling. O'shaning uchun sizga beradigan tavsiyam, istig'forni eng kuchlisi bu sizni ichingizdagi ishtiyoq bilan qilingani. Istig'forda eng zo'r natija beradi chin yurak va ixlos bilan qilingan amaliyot. Aynan shundagina natijalar bardavom bo'lishi mumkin. Sizga aytadigan tavsiyam shuki, har qanday holatda ham yechim bor. Tushkunlikka tushmang. Chunki bu dunyoga keldikmi? Bizga muammo berildimi? Albatta, muammoning yechimi bor. Bu dunyoga keldikmi? Albatta, bizni har bitta sinovimizga hikmat bilan yechim berilgan. Tushunarli-ya, sizga kelayotgan sinov, sabringiz yetadi mana shu sinovga. Shuning uchun ham yaratgan sizga mana shu sinovni beryapti. Az sizga berilgan imtihon. Bu imtihondan o'ta olishingizni Alloh bilgani uchun ham sizga shu imtihonni beryapti. Nima qilamiz? Bu yo'g'iga istig'forni kuchli qilamiz. Demak, azizlar, sizga beradigan tavsiyam kuniga hech bo'lmaganda 1000 tadan istig'for aytishni boshlang. Juda ham ko'p ayting istig'forni. Endi boshlanishiga 1000 ta yetadi. Nimaga? Chunki odatga aylantirish kerak. Bu gapim bilan cheklov qo'ymoqchi emasman. Odat shakllanishi lozim sizda. Istig'for aytish odati. Ana o'shandagina haqiqiy o'zgarishlar paydo bo'ladi. Demak, o'zim qo'llaydigan uslub istig'forni chiroyli tarzda ixlos bilan aytishni sizga tavsiya qilaman va hamma joyda aytib yuring.
Bo'sh vaqtingiz qoldimi? Mayli, bo'sh vaqtingizdan foydalanib 20-30 daqiqada mingta aytib qo'yarsiz. Mana shuni amalga oshiring. Bo'ldi, keyin boshqa ishingizni qilib, yana mingta, 2000 ta aytib qo'ying. Mana shunday qilib kun davomida aytishni boshlang. Ishoning, ichingizdagi negativ emotsiyalar hammasi ketadi va ishlaringiz ham joyiga tushadi inshaalloh. Shunday ekan, istig'for va yana bitta metod bor, shukronalikni birlashtiring. Ikkalasi birlashganda qalbingiz tozalanib, qalbingizga rozichilik energiyasi kirib, Allohni berayotgan rizqiga rozi bo'lgan holatda yanada ko'prog'iga ega bo'lishingiz mumkin. Demak, mana shuni sizga tavsiya qilaman.